Davlatimiz rahbarining 2022-yil 25-iyul kunidagi alohida qaroriga asosan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tuzilmasi qoshida yangi axborot texnologiyalari sohasida jinoyatchilikka qarshi kurashish boshqarmasi tashkil etilib, faoliyat olib bormoqda. Belgilangan vazifalarni yuqori darajada va sifatli bajarish hamda davlat rahbarining sohaga oid qarorlari ijrosini ta'minlash maqsadida boshqarmaning yangi ma'muriy binosi foydalanishga topshirildi. Tantanali marosimda ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonov, soha mas'ullari va faxriylari, huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari hamda jamoatchilik vakillari qatnashdilar. Tadbir jarayonida axborot xavfsizligi bugungi kunda dolzarb ahamiyatga ega ekanligi, xalqimizni bu turdagi jinoyatlardan himoya qilishda mazkur tuzilmaning ahamiyati kun sayin oshib borayotganligi ta'kidlandi. So'nggi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlar doirasida raqamli texnologiyalar sohasida aholi va tadbirkorlik subyektlari uchun qo'shimcha qulayliklar yaratilgan. Ta'kidlash joizki, naqd pulsiz operatsiyalar sur'ati yildan yilga shiddat bilan o'sib bormoqda. Raqamli texnologiyalarning rivojlanishi internet hamda axborot kommunikatsiya vositalaridan foydalangan holda amalga oshirilayotgan jinoyat tajovuzlarining alohida yangi turlari paydo bo'lishiga olib kelmoqda. Mazkur bino zamonaviy barcha talablarga javob bera oladigan tarzda bunyod etilgan bo'lib, ushbu binoda xizmat olib boruvchi xodimlarga xizmatda foydalanish uchun zamonaviy texnika va dasturiy ta'minotlar bilan ta'minlangan. Boshqarmaning asosiy vazifalari etib inson huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini yuridik va jismoniy shaxslarning mol-mulkini himoya qilinishi, shaxs, jamiyat va davlat xavfsizligini ta'minlash, kiber makonda jinoyatlarni oldini olish, ularni aniqlash, ularga barham berish va ularni fosh etish, shuningdek, jinoyatlarni tayyorlash va sodir etishda daxldor shaxslarni aniqlash hamda ularni qidirib topishdan iboratdir. Tadbir davomida mutasaddilar boshqarma xodimlari uchun yaratilgan shart-sharoitlar, zamonaviy texnik anjomlar va maxsus vositalar bilan tanishdilar. Shundan so'ng mutasaddi rahbarlar ichki ishlar organlari xodimlarining oilalariga yangi zamonaviy xonadonlarning kalitlarini tantanali topshirish marosimida ham ishtirok etdilar. Bugun ichki ishlar organlari xodimlarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ularning oilalari uchun munosib yashash sharoitlarini yaratishga alohida e'tibor qaratilayotganini e'tirof etish lozim. Tizimda xizmat qilayotgan xodimlarning turmush sharoitini yanada yaxshilash maqsadida bir qancha dasturlar hayotga tatbiq etildi. Jumladan joriy yilning o'tgan davri mobaynida 16 ming nafarga yaqin xodim, harbiy xizmatchi va faxriylarga turli xil ijtimoiy yordamlar ko'rsatilgan bo'lsa, ayni paytda 206 nafar ichki ishlar organlari xodimlari imtiyozli ravishda poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanidagi yangi zamonaviy ko'p qavatli uylarga ega bo'lishdi. Xonadonlarni tantanali topshirish marosimida ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonov so'zga chiqib, mazkur quvonchli kun bilan samimiy muborakbod etib, bu kabi g'amxo'rlik va e'tiborga javoban mas'uliyat va sadoqat bilan xizmat qilish lozimligini ta'kidlab o'tdi. Shundan so'ng xodimlarga yangi xonadonlar kalitlari tantanali tarzda topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Bugun men uchun bir unutilmas kun bo'ldi. Mana 21 yil ishlagan bo'lsam, ijarada turganman. Mana oilam bilan bugun imtiyozli uyga xonadon egasi bo'ldik. Bu uchun prezidentimizga, vazirimizga va qolaversa bosh boshqarma rahbariyatiga katta minnatdorchilikni bildiramiz. Bugun biz uchun, bizani oilamiz uchun juda ham bir quvonchli, hayajonli, juda ham bir unutilmas kun. Chunki mana shu go'zal vatanimiz ichida bir kichkina vatanimizga, kichkina oshyonimizga ega bo'lib turibmiz. Bundan juda ham xursandmiz. Bu uchun davlatimizga, muhtaram prezidentimizga, butun ichki ishlar tizimiga yuksak ehtiromimni, minnatdorchiligimni izhor qilaman. Mana 21 yildan beri turmush o'rtog'im ichki ishlar tizimida xizmat qilyaptilar. Bu men uchun juda ham katta faxr. Har doim faxrlanaman. Doimo ko'ksim osmon bo'lgan. Prezidentimizni biz uchun yaratayotgan shart-sharoitlari, ya'ni mana bolalarimizni ta'lim olish uchun berilayotgan imtiyozlar yoki mana berilayotgan imtiyozli uy-joylar, bular hammasi yurtboshimizni bizga bo'lgan g'amxo'rligining yaqqol ifodasi va bu bizga yanada boshqacha bir faxr, o'zgacha g'urur, iftixor va eng asosiysi o'zgacha bir mas'uliyat beryapti. Men shu mas'uliyatni his qilgan holda butun oilamiz bilan yurtimiz uchun astoydil xizmat qilishga so'z beramiz. Ichki ishlar sohasida 15 yildan beri xizmat qilib kelamiz. Oldin kvartiralarda yashaganmiz. Toshkent viloyatidan ishga qatnardik, Toshkent shahariga. Erta ketib, kech kelardik. Transport masalalari ozgina qiyin bo'lardi. Hozirgi kunda mana shahardan uy joy olganimizdan keyin ishga qatnashimiz, kelishimiz ancha yengillashib qoldi. Bunday berilgan menga imkoniyat, menga mas'uliyat yukladi. Endi bundan buyon kun-u tun vatanimiz uchun, yurtboshimiz uchun, xalqimiz uchun xizmat qilishga tayyorman. Yurtboshimiz prezidentimizga arzon uy-joy bilan ta'minlashda bizga yordam berganidan rahmat etmoqchiman.
Tadbir davomida vazirlik rahbariyati, faxriylar, xodimlarning yangi xonadonlarida bo'lib, yaratilgan imkoniyat va sharoitlar bilan tanishdi. Xonadon vakillari bilan samimiy muloqotda bo'lib, ularning quvonchiga sherik bo'lishdi.